Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsiz. Bu videoni yosh bolalar o'tkazib yubormasin, yoshlarni и 70 yoshlarda ham orzusi. Walt Disney Pictures'da emas, qadrdonlar, Abu Dabidagi atmosferani qaranglar, xuddi как multfilmda ichiga tushib qolganday bo'ldim. Bu tomonda Supermen, Batman, kinoteatr, mana shu ko'rib turgan barcha hayot multfilm hayot. 7 yoshdan 100 yoshgacha mana odamlarni ko'ryapman. Hamma yoshlardan, chaqaloqlardan 100 yoshgacha odamlar shu yerda bor. Emotsiyani sizlarga tushuntirib bera olmayman. Sizlarni ham kelishlaringni tavsiya qilaman. Butun ijtimoiy tarmoqda hali mana bunday joyda kontent ko'rmaganman. Na YouTube, Instagram, TikTok, hech yerda mana bu yerda обзор ni ko'rmaganman. Обзор qilaman. Bitta подписка, bitta layk bosib qo'yinglar. Hali ichkari kirganimiz yo'q. Bu ko'rib turgan joylaring hali bu boshlanishi. Hali bunaqa emotsiyani endi tushuntirib bera olmayapman. To'liq videoni postimga joylab.